siz axborot dasturi bilan tanishyapsiz savol kasallik alomatlari sezilganda dastlabki kundanoq antibiotiklar va virusga qarshi vositalarni qabul qilish mumkinmi javob uy sharoitida antibiotik va virusga qarshi dorilarni qabul qilish maqbul emas davolanish faqat mutaxassis tavsiyasi asosida bo'lishi kerak ayni paytda ko'pchilikni o'ylantirib turgan shu kabi savollarga axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidagi brifingda mutaxassislar javob qaytardilar unda shuningdek boshqa vazirlik va tashkilotlar vakillari ham sohaga oid dolzarb savollar yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildirdilar yurtimizda koronavirus bilan kasallanish ko'rsatkichi o'sishi barobarida fuqarolarning ushbu infeksiya uning yuqish yo'llari asoratlari profilaktika choralari borasida qiziqtirayotgan savollar soni ham oshayotganligi ulardan tushayotgan savollarda o'z aksini topmoqda umuman kasallik simptomlari kuzatilmagan insondan covid o'n to'qqizni yuqtirib olish mumkinmi kasallikning dastlabki kunlarida aksariyat bemorlarda kasallik simptomlari yoki alomatlari bo'lmasligi mumkin va ular o'zini mutlaqo sog' deb biladilar lekin aynan shu paytda u kasallikni yuqtirish qobiliyatiga egalar shuning uchun aholi gavjum bo'lgan joylarda ayniqsa yon atrofda yotalayotgan yoki aksirayotgan odamlar bo'lganda ijtimoiy masofani saqlash va tibbiy niqobda bo'lish maqsadga muvofiqdir o'zim uy sharoitida de, deksametazon qabul qilishim mumkinmi deksametazon va shu turdagi steroidlar covid infeksiyasini o'y sharoitida davolash uchun qo'llanishi zinhor mumkin emas deksamitazon barcha glukokortikoidlar kabi tabiiy immunitetni tushirib yuborish qobiliyatiga ega. Aynan aynan viruslar bilan esa jumladan koronavirus bilan ham odam organizmi uh, aynan immuniteti bilan kurashadi va yetmish sakson foiz odam hollarda uni yengib chiqadi shuningdek oliy ta'lim muassasalarining magistratura yo'nalishiga hujjat topshirish yangi o'quv yilining dars jarayonlariga oid masalalarga ham mutasaddilar tomonidan oydinlik kiritildi magistraturaga demak kirish imtihonlarida ishtirok etish uchun onlayn ariza topshirish magistr edi uz ve sayti orqali demak amalga oshirilmoqda joriy yil mana shu kuni yigirma iyul soat 11.00 bir nol nol holatiga abituriyentlarimizdan hujjat topshiruvchi ariza beruvchilarimiz soni demak 37.935 yetti tashkil etdi talabalar o'qishni ko'chirish va tiklash uchun onlayn ariza yuborish axborot xizmati demak axborot tizimi transfer edi uz veb sayti orqali amalga oshiriladi oliy ta'lim muassasalarida demak 2020 ming o'quv yili qanday boshlanadi masofaviy ta'lim davom etaveradimi umuman oliy o'rta u an ta'lim vazirligida e, e, an'anaviy ta'lim shaklida o'quv yilini boshlash rejalashtirilgan edi endi respublikamizda epidemilik vaziyatning, demak barqarorlashtirish sharoitlaridan kelib chiqib karantin tartiblaridan kelib chiqqan holda albatta oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat va magistraturasini yuqori kurs talabalari hamda akademik litseylarning 2 kurs o'quvchilariga yangi o'quv yilini joriy yil sentyabr oyidan masofaviy shaklda boshlashga ham tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda